Samarqand davlat tibbiyot universitetida dorivor o'simliklar va ulardan tayyorlangan dori vositalari hamda biologik faol qo'shimchalar ko'rgazma yarmarkasi o'tkazildi. Tafsilotlar hozirgi lavhamizda. Samarqand viloyat hokimligi, O'zbekiston Respublikasi Savdo-sanoat palatasi viloyat boshqarmasi hamkorligida o'tkazilgan yarmarkada dorivor o'simliklarni yetishtiruvchi o'rmon xo'jaligi tashkilotlari, fermer xo'jaliklari, dorivor o'simliklarni qayta ishlash bilan shug'ullanadigan korxonalar va ushbu yo'nalishdagi oliy ta'lim muassasalari ishtirok etishdi. Yarmarkaning ochilishida so'zga chiqqanlar yurtimizda belgilangan imtiyozlar, ilm-fan va ishlab chiqarish integratsiyasi borasidagi ishlar, yangi startap loyihalar haqida to'xtalishdi. Ko'rgazmada mamlakatimiz hududida o'rmon xo'jaliklari, fermer xo'jaliklari va aholining shaxsiy tomorqalarida yetishtirilayotgan dorivor o'simliklar, ularni qayta ishlash natijasida olinayotgan mahsulotlar namoyishi hamda dorivor o'simliklarni xalq salomatligida samarali foydalanish bo'yicha taqdimotlar bo'lib o'tdi. Dorivor o'simliklari yetishtiruvchi, plantatsiyalarni barpo etuvchi, ishlab chiqaruvchi, dorivor o'simliklarni qayta ishlovchi tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlash bo'yicha O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022 yil 20-maydagi 251 sonli qarori qabul qilingan. Ushbu qaror asosida ko'plab imtiyozlar belgilab berilgan. Ko'rgazma doirasida, o'sha savdo yarmarka doirasida bugun prezentatsiyalar bo'lib o'tdi. Dorivor o'simliklarni yetishtiruvchi, plantatsiyalar barpo etuvchilar, ularni qayta ishlovchilar yangi loyihalarni namoyish qilishdi. Ushbu loyihalar bilan albatta ushbu sohaga endi kiraman, endi shug'ullanaman deydigan tadbirkorlik subyektlari o'z qiziqishlarini bildirdi. Hududimizda, yer maydonimizda yetishtirilgan tabiiy hamda madaniy holda yetishtirilgan dorivor o'simliklarni olib kelganmiz. Bulardan lavanda madaniy holda yetishtirilgan, 2 gektar maydonda lavanda plantatsiyalarimiz mavjud. Lavandani ekib ko'paytiryapmiz. Undan tashqari tabiiy holda yig'ilgan yer maydonlarimizda, yaylovlarimizda yig'ib olganmiz tabiiy holda. Kiyguti, buymadaron, keyin 40 bo'g'im, dala choy bular tabiiy holda yig'ib olingan. O'shalarni ko'rgazmaga olib kelganmiz. Endi qayta ishlovchi korxonalar bilan shartnoma tuzib, o'shalarga yetkazib bermoqchimiz. Bu ko'rgazma bizga mahsulotlarimizni bozorga olib chiqishga, xaridor topishimizga katta imkoniyat yaratyapti. Shu ko'rgazma orqali biz mahsulotlarimizga xaridor topib, xudo xohlasa sotamiz. Qiziquvchilar juda ko'p. Aholi hamma qiziqadi. Ayniqsa bugungi kunda lavandaga qiziqish juda ham katta. Lavanda asosan tinchlantiruvchi sifatida bugungi kunda undan efir yog'i olinadi. Efir yog'i farmatsevtikada parfümeriya mahsulotlarida hid beruvchi sifatida foydalaniladi. Bundan tashqari uni hidni tinchlantiruvchi ahamiyatga ham ega. O'shaning uchun lavandaga bugungi kunda talab juda ham kuchaygan. 10 turdan ortiq mahsulotlar bilan kelganmiz. Dorivor o'simliklarni yetishtirish va qayta ishlash bilan shug'ullanadigan tadbirkorlar orasida keng qamrovli kooperatsiyani yo'lga qo'yish, dorivor o'simliklarni madaniy holda yetishtirish hamda qayta ishlashni tashkil etish, dorivor o'simliklarning madaniy plantatsiyalarini barpo etishni qo'llab-quvvatlash maqsadida tashkil etilgan ko'rgazmada Samarqand davlat tibbiyot universiteti olimlarining dorivor o'simliklarni yetishtirish va qayta ishlash bo'yicha ilmiy ishlanmalari ham namoyish etildi. Shuningdek, agroinnovatsiyalar va tadqiqotlar instituti tomonidan artishok o'simligidan choy ishlab chiqarish loyihasi borasida taqdimotlar qilindi. Ushbu hamkorlikdan maqsad shu farmatsiya yo'nalishidagi eng keyingi innovatsiyalarni, innovatsion texnologiyalar hamda yangiliklarni ishlab chiqarishda, ya'ni amaliyotda joriy qilish. Bu bizlarga nimani beradi? Bu bizlarda shu yangiliklarni, so'nggi yangiliklarni amaliyotga joriy qilib, O'zbekiston sharoitida ishlab chiqiladigan dorivor preparatlarning sonini ko'paytiradi. Va bu esa shu yo'l bilan xalqimiz farovonligi yo'lida xizmat qiladi. Mana bizning farmatsevtika ishini tashkil qilish kafedrasida ikkita yo'nalish bo'yicha ishlar amalga oshirilyapti. Ularning biri chakanda mo'yinni ishlab chiqarish hamda aloe surtmasini ishlab chiqarishdir. Bu narsani bizlar laboratoriyada amalda qo'lladik. Endi ishlab chiqaruvchi bilan hamkorlikda bu narsani ishlab chiqarishni yo'lga qo'ymoqchimiz. Bugungi ko'rgazma bizlarga juda ham katta imkoniyatlar beryapti. Ko'rgazmada
artishok o'simligidan tayyorlangan fitochoylarni ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydik va sotuvga chiqardik ham buni. Shuni endi ommaga taqdim etish maqsadida bu ko'rgazmada qatnashmoqdamiz. Bu o'simlikda biz Samarqand Agroinnovatsiya va tadqiqotlar instituti talaba maydonchasi bor. O'sha tadqiqot maydonchasida o'qituvchilarimiz, ilmiy rahbarimiz bilan birgalikda bu o'simlikni introduksiya qilganmiz va hozirda bu o'simlikning barglaridan fitochoylarni ishlab chiqarmoqdamiz. Bu o'simligimiz tarkibida inulin, sinarin kabi biologik faol moddalar bor. Bular inulin qandli diabetni oldini oladi va uni davolashga yordam beradi profilaktik tadbirida. Sinarin esa juda ham zo'r biologik faol modda. Bu o'sha ovqat hazm qilishni yaxshilaydi, moddalar almashinuvini yaxshilab, tanadagi ortiqcha radikallarni haydab chiqarib bera oladi. Insonni yoshartish xususiyatiga ega quercetin moddasi bor. Bu jigar hujayralarini tiklashga hamda jigarda yog' to'planishini oldini oladi. Bu degan ortiqcha vazn muammosi bugungi kunda eng global muammolardan birini yecha oladi deb olaman. Tabiiy, biologik toza milliy mahsulot. O'zbekistonda 1-martda o'sha ishlab chiqarishni joriy qilish bizda boshladik. Bu bo'yicha viloyat hokimiyati tomonidan 2021-yilda loyihamiz moliyalashtirildi va kerakli bo'lgan asbob-uskunalarni bizda keltirib berishdi hamda buni o'sha kichik sexini biz hozir yuritishni boshladik. Yaqinda ommaga taqdim qilamiz va sotuvga chiqaramiz. Ko'rgazma davomida tadbirkorlar va aholi sohaga qiziquvchilar o'zlarini qiziqtirgan ma'lumotlarga ega bo'lishdi. Eslatib o'tamiz, ushbu ko'rgazma yakuni bo'yicha 800 million so'mlik shartnomalar imzolanishi rejalashtirilgan.